Selamun aleyküm. Demek valilik ne? Keçeki dersimizin devamı. İkinci dersimiz. Bazı bir mürekkep halatla var. Yani bazı bir halatla var ki okuçu kinletken cöyle var. Şu lakada kısaca malumat bir gitmemiz. Demek başladık. Birinci oranda karayla alüminyum sulfat diyemiz. Kali nitrat diyemiz. Bari karbonat diyemiz. Hop. O maddeni biz kanda yazışta düşünmesek. Mesela doğru, valiliğini düşündük, kanda koyuştuk. Lekin, mesela okuyucu alüminyum sulfatlı yazısı ucuma ama böyle. Esa otor, o zaman sulfatlıgına kopçalık kıynar yaptı. Şu üçün, bugün şu maddeni yazışına organımız. Başladık. Demek birincisi. Mesela kanalı, bana bu normal aşık kesa torbası kopçalık bilse gerek sulfat kisatı. Ne maddelerken demek? Sulfat kislota. Sulfat kislota. O yüzden alakalı kislota degan mavzumuz var. Bu yerde biz başka nesini tushuntirmoqchimiz. Agar vodorod bo'lsa, birinchi vodorod yozilsa, birgalikda kelsa kislota deyiladi. Agar biz vodorodni olib tashlasak-chi, mana shu yerda vodorodsiz yozsak, ya'ni vodorod alohida i SO4 alohida yozsak, bu plus minusdan ham keyin tushuntiramiz. Hozir bizga muhimi SO4. Hozir bizga muhimi nima ekan? SO4. Ketdik. Demak, agar SO4 o'zi bo'lsa, prosta mana shuni o'zi bo'ladi. Demak, shunchaki buning nomi nima deyiladi? Sulfat deyiladi. Nima deylar ekan? Sulfat. Kelinki, mana bu 2 ga ajratadigan bo'lsak, bu 1, bu 2 deb tasavvur qilsak va 2 mashaqqa tushgan deb tasavvur qilsak bo'ladi. Demak, SO4 necha valentli bo'lyapti shunda? 2 valentli bo'lyapti, to'g'rimi? Yana boshqatdan qaytaraman. Mana qarang, vodorod haridan necha valentli deb kelishdik? Birinchi guruh bo'lguncha 1. 1 yozilmagan, yozilmaydi dedik, kelishdik. 2 qayerdan kelyapti desa, demak SO4 necha valentli? 2. Bu kislorod valentligi emasligi. SO4 valentligi demak necha ekan? 2 ekan. Keling. Demak SO4 bu kak nomi o'zi sulfat kislota qoldig'i deyiladi. Bu sulfat kislota qoldig'i desak, o'shani valentligi 2 deb qabul qilinglar. O'zgarmas. Demak, SO4 ni ko'rsak, har doim necha valentli bo'ladi? 2. Keling, shuni bir ko'rib chiqaylik. Masalan, so'raydi kaliy sulfat. Demak, kaliy sulfat o'zi nima? SO4. Kalsiy sulfat. Kalsiy SO4. Alüminiy sulfat. Alüminiy SO4. Keldik, tushundik. Endi qarang, kaliy nechinchi guruhda? Birinchi guruhda. Kalsiy nechinchi guruhda? Ikkinchi. Alüminiy nechi edik? Uch edik. O'tgan safargi darsimizda birinchi guruh 1, ikkinchi guruh 2, uchinchi guruh nechi degandik? 3. Bu darsimizda bor o'zi. Tushunarlimi? Endi keling, SO4 nechi valentli bo'lyapti? 2. Har doim SO4 nechi dedik, o'zgarmas? 2 dedik. Endi valentlik nima qilishimiz kerak qoida bo'yicha? Qarama-qarshiga nima qilish kerak? Tushirish kerak. Demak, buni x qayerga tushadi? Buni pastiga indeks bo'lib tushadi. 1 yozamizmi? Yozmaymiz. Yana bir tushuntiraman. Kaliy 1 yozilmaydi, 2 yoziladi. SO4 o'zgarmas, qolib bu. Tushuntirdim? Demak, sulfat desam har doim nima deyman? SO4 deyman. 2 minusiga to'g'ri bilmaysizlar. Matematikada aytadi, ikkalasi nechiga bo'linadi? 2 ga. 2 ga bo'linsa, 1 1 yoziladimi? Yo'q. Yozilmaydi. Yozildi. Kalsiy 2-chi guruhda davriy simada joylashgan. 1-chi guruh 1, davriy simada bu 2-chi guruhda, bu nechinchi guruhda? 3-chi. O'zgarmas edi bular. Xo'p. Endi 2 qayerga tushadi? Pastga tushadi. Endi qarang, 3 ni yozayotganda bu 1 ga keladi. Xo'p, bu yoqqa 3 yozsa 43 bo'lib qoladi. Shu uchun ikkitalik kelsa albatta nimaga olish kerak? Qolsga olish kerak. Yana bir marta qaytaraman, ikkitalik kelsa qolsga olib, qarama-qarshiga tushirish kerak. Yana bir marta qaytaraman, SO4 o'zgarmas. SO4 nima ekan bu? O'zgarmas. Kak 1 ga keladi, bitta qolib deb tushunasizlar. Demak, boshqatdan boshlaymiz. Buning nomi nima bo'ldi shunda? Kaliy sulfat, kalsiy sulfat, alüminiy sulfat. Mana endi alüminiy sulfat yozish o'rgandik. Demak, sulfatni bilamiz SO4 va bu bilamiz nechi valentli? 2 valentli. Savol bormi? Yo'q. Keling, yana bitta misol keltiramiz. Boshqa narsa. H3PO4. Buni nomi ortofosfat kislota. Nima ekan nomi? Ortofosfat kislota. Agar biz vodorodni olib tashlasak, shunchaki nima bo'ladi? Ortofosfat bo'ladi. Ya'ni 3 ta vodorod, plus PO4.
Bu katyon anionlarni keyinchalik tushuntiramiz, hozircha shart emas. Demak, PO4 nomi shunchaki nima bo'ladi? Ortofosfat. Ortofosfat. Endi qaranglar. Kislota bo'ladi. Vodorodni olib tashlasak shunchaki o'zi bo'ladi. Keyin ma'lumot o'rnida aytaylik, masalan, ba'zan ismlarni ham qisqartiramiz-ku. Masalan, Azamatjon bo'lsa yoki Azamatxon bo'lsa Azamat deymiz. Shunchaki bitta qo'shimchasini olib tashlaymiz. Xuddi shunday, ortofosfatni shunchaki fosfat desak ham xato bo'lmaydi. Demak, ikkita nomi bor. Yoki fosfat yoki ortofosfat. Orto bu qo'shimcha. Demak, fosfat necha valentli ekan? Nechisini ko'ryapmiz bu yerda? 3. Mana bu yerda qarayman, necha edi? 2 edi. Demak, bu yerda necha bo'lyapti PO4? 3 valentli ekan. Mana bu yerda esa PO4 2 valentli edi. Demak, PO4 necha valentli ekan? 3. Va buni nomi nima ekan? Ortofosfat. Demak, boshladik. Kaliy ortofosfat valentligi tepasidan bu yoqqa tushgan. Shunaqa. Buni valentligi bu yoqqa tushgan, buniki bir yozilmagan. Demak, fosfat deb yozaylik. Demak, fosfat formulasi qanaqa? PO4. Keling, kaliy fosfat. Kalsiy fosfat. Alyuminiy fosfat. Agar kaliy ortofosfat, kalsiy ortofosfat, alyuminiy ortofosfat desak ham xato emas. Ikkalasi ham bitta narsa deydi. Tepada 3 minusmi? 3 H. Ha. 3 vodorod yozdik. Mana bitta vodorod nechta? 3ta. O'sha vodorodni biz ion degan narsa bor, keyinchalik o'tadigan narsa. Keyinchalik o'tadigan narsa. Hozir bu yerda bizga muhimi mana shu PO4 o'z deylik. Shunchaki PO4 o'zining nomini mana ortofosfat kislotasini toping desa, ashu shu PO4. Agar prosta fosfat desa, PO4. Yoki ortofosfat, ikkalasi ham bitta narsa. Ko'pchilik biz mana bunaqa deb ishlatamiz. Fosfat deb ishlatamiz. O'zi asli ortofosfat nomi ortofosfat, lekin fosfat. Demak, kaliy fosfat, kalsiy fosfat, alyuminiy fosfat. Keling, valentligini qo'yamiz. Kaliy necha valentli? 1. Kalsiy 2. Alyuminiy 3. Doimgidek fosfat necha? 3. 3. 3. Demak, 3 bo'lsa tushadi, 1 yozilmaydi. Xo'p, buni 3 bu yoqqa yoziladi. Endi qarang, ikkitalik kelsa nima qilamiz dedik har doim? Qovusga olamiz. Yana marta qaytaraman, ikkitalik kelsa nima qilar ekanmiz? Qovusga olib, bu yoqqa nechisini tushiramiz? Ikkisini tushiramiz. Sal tushunarsiz bo'ldimi? Demak, kalsiy fosfat desa, kalsiyning valentligi bu yoqqa fosfor fosfat deb aytadigan bo'lsa tushadi. Xo'p, keldik alyuminiy fosfatga. Ikkalasi ham 3-3 bo'lsa nechga bo'linadi? 1. 3 ga bo'linsa 1-1 qoladi, to'g'rimi? Yozilmaydi. Demak, boshqatdan kaliy sulfat, kalsiy sulfat, alyuminiy sulfat. Bu fosfat bo'lgan uchun kaliy fosfat, kalsiy fosfat, alyuminiy fosfat. Nimaga tepada hozir ana sulfat SO4ga tegishli, to'g'rimi? Aha. Mana qaysi biri? Mana yozuvmi? Ha. Shunga tegishli. Chala. Xo'p, demak xo'p, tushundik. Demak, kalsiy fosfatni, kalsiy sulfatni yozishni bildik, lekin faqat fosfat bilan sulfat yo'q moddalar. Unaqa moddalardan ko'p. Bu narsaning nomi kislota qoldig'i deyiladi. Demak, buning nomi nima ekan? Kislota qoldig'i. Kislota qoldig'ida ikkita narsa muhim. Uni nomi va valentligi. Biz nomi bilan valentligini bilsak yozamiz. Masalan, kaliy karbonat desa, karbonat nimaligini bilishimiz kerak. Mana bunaqa ekan. Xo'p, kaliyni yozdik. Endi biz karbonatni faqat nomini emas, faqat undan tashqari valentligini ham bilishimiz kerak. Necha valentli ekan desam 2. Bu necha desam 1. Demak, bu yoqqa tushdik 2. Shunda mavhumlik bo'lyapti. Xo'p, biz uni qayerdan bilamiz? Biz o'zimizdan aytayapmizmi yoki o'zi bormi qolibdi desa bor, kitoblarda yozilgan. Biz hozir ba'zi kitoblarda yozilmagan va ba'zi qo'shimcha keladigan kislota qoldiqlarini yozib beramiz valentligi bilan birga. Valentligi bilan birga yozamiz. Agar shuni yodlasak, xudo xolasa, anorganikada modda yozish nisbatan oson bo'ladi. Masalan, xohlagan kaliy karbonatmi, kaliy permanganatmi desa, yoza olamiz. Qachonki mana shularni yodlasak va valentligini bilsak. Demak, uchun buni nima qilishimiz kerak? Yodlash kerak. Masalan, yodlanadigan narsalar bor, tushunadigan narsa bor. Buni yodlash kerak. Va kelinglamasizlarga shuni ham bitta oson yo'lni o'rgataman. Shu yodlashning ham qoidasi bor. Ko'pchilik o'quvchilarga o'rgatamiz.
jadvali bor, jadvali bor. 7-sinfda kelgan nisbatan to'liq emas. Hammasi yo'q. Da, endi hammasini berishimiz ham shart emas, chunki ko'p ma'lumot, lekin asosiylarini berishga harakat qilamiz. Masalan, qarang. Bundan oldin sal o'tiraversan, hozircha. Biz aytganimizdek, takrorladik. SO4 bo'lsa nima deymiz dedik? Sulfat dedik, to'g'rimi? Demak, SO4 bo'lsa sulfat dedik. Sulfat. Agar kislorodim bittaga kamayadigan bo'lsa, 4 dedi, 3 ta bo'ldi, mana bu qo'shimcha o'zgaradi. Buni o'rniga it qo'shimchasi keladi. Agar bittaga kamaysa, artdan keyin nima kelar ekan? It. Demak, sulfit. Demak, farqi yo'q. Nechta bo'lsa ham, bitta kamaysa nima deyiladi? Sulfat deyiladi, nima bo'ladi? Sulfit. Agar umuman kislorod yo'q ham bu yerda, yo'q bormi kislorod? Yo'q. Oxirida kislorodsiz tugaydigan bo'lsa, oxirgi qo'shimchasi nima bilan tugaydi? It. Demak, sulfit bo'ladi. Demak, mana shu yerda ko'pchilik o'rganib olsa bo'ladi. Kislorod maksimum bo'ladigan bo'lsa, at, bitta kamaysa, it, umuman kislorod bo'lmasa, idi. Keling, mana buni sizlar bilan takrorlaymiz. Nit, rat, bitta kamaysa nima bo'ladi shunda? Nit, rit. T bo'ladi yoki D bo'ladi? T bo'ladi. Agar kislorod bo'lmasa, D bo'ladi. Tushunami? Yana bir takrorlaymiz. Agar eng ko'p kislorodni namoyon qilsa at, bitta kam. Kislorod qaray, mavjud emas yo'llar bor-da. Kislorod qoldiqlari o'zi oltin gurdli kislorod qoldiqlari o'zini chiqar ekan. O'zi ko'pi bor, lekin kislorod ikkitaligi yo'q. Masalan, H2SO3dagi kislotasi yo'q. H2SO2 degani deylik. Xo'p, boshqachalari bor. Tiosulfat, persulfat, boshqachalari bor, lekin aynan H2SO2 yo'q. Xo'p, keling, mana buni ko'raylik. O'zi davriy simida buning nomi xlor. Davriy simida buning nomi nima bo'ladi? Xlor, prosa idi qo'shamiz. Tushuntiraladimi? A bu oltin gurdku, bu sulfid emas-ku inglizcha desa, bu ingliz anaqada o'zbekchada. Inglizcha so'zdan olinganda sulfurum. Yoki latincha nomi. Latincha nomi sulfum, sulfurum bo'lsa, o'shanda oxirida idi qo'shimchasini qo'shamiz. Xullas bu inglizcha so'zdan olingan. Xlorid. Mana bunaqa tog' kasalligi bordi. Ya'ni tog'da chiqsa, bitta insonda bosh aylanib, ko'ngli aynib, shunaqa bo'ladi. Bu kislorod yetishmasligi bo'ladi. O'sha kislorod yetishmasligi biologiyada gipoksiya deyiladi. Tog'ga chiqqanda odam gipoksiya bo'ladi. Demak, gipo degani o'zi kammi, ko'pmi desa, kislorod yetmayapti. Demak, kam bo'ladi shunda. Demak, kam. Qaysi birda eng kam kislorod bor? Birinchisi, kislorod bitta. O'sha uchun eng kam bo'lgani uchun gipo qo'shimchasi bo'ladi. Endi keling, gipo, xlo, ritmi, demi. Kislorod bora? Kislorod bo'lsa nima bilan tugaydi? T bilan tugaydi. Tushuntira olamanmi? Agar undan bitta ko'p bo'lsa, shunchaki mana bu qo'shimchani olib tashlaymiz. Nimani o'zi bo'ladi? Xlo, rit. Endi savol, undan bitta ko'p bo'lsa-chi? Xloriddan bitta ko'p bo'lsa nima bo'ladi? Xlo, rat bo'ladi. Hop, tushundik. Undan kattasi yo'q-da o'zi. Prosa 7-guruhda mana bunaqa elementlar bor. Xlor, brom, yod. Davriy simida mana qoya yozilgan. Agar o'shalarda kislorod eng ko'p bo'lsa, mana bunaqa qo'shimchani qo'shamiz. Mana shu narsa bo'laveradi. Faqat qanaqa qo'shimcha qo'shildi? Per qo'shimchasi qo'shildi. Tushuntira oldimi? Kelinglar sal mustahkamlaylik. Mustahkamlaylik. Brom bilan qilib ko'ramiz shu narsani. Shunda o'zi bu brom bo'lsa, qanaqa qo'shimcha qo'shamiz kislorod bo'lmasa? Bu xlorid. A bu brom bo'lgani uchun? Brom
Çünkü biron miydi? Şöyle biron miydi? Eğer bitti kub bosa, en kam kislorod doğru mu? Kanak koşupça koşardık. Gipo biron t. Bitti kub bosa, gipo koşupçasını ortaşayımız. Biron mit. Eğer ondan bitti kub bosa, itten biron mat. En kub bosa, kanak koşupça koşardık. Per biron mat. Bunu düşünsek asara bulalım. Doğru, yodlasa gelin bana da. Peki düşünüp yodlasa asara bulalım. Demek en kub bosa, 7. grupta per, en kub bosa gipo. Ben şimdi iki tane koşupçası, ne yaşlar düşünüp alış gereği bulalım. Başkalarda diğerlerine koşupçak kalın. Çünkü ne? Eğer kut düşünün, yod bosa yani. Yo dit, gipo yo dit, yod o bosa, yod o iki bosa. Yo dit, yod o üç bosa, yod dat. En kub yod o tor bosa, per yod dat. Çünkü ne? Hop. Şimdi qolganlarni bir yozib ko'rsatsak. Mana bunaqa bitta dar sistema bilan uni ham bitta yaxshiroq bitta yo'lini tushuntiraman. Ya'ni bu yerda qanaqa bo'ladi? Daje o'sha kislota qoldiqlarini ham oson yodlash yo'lini o'rgataman. Kislota qoldiqlarini ham oson yodlash yo'lini yodlatamiz. Hop. Hozir savol bor edi. Kislota qoldiqlari sonlanar ekan qo'shimchalarimiz. Sulfat, fosfatlar. Bular ham xuddi shunaqa kislota qoldiqlari. Shunaqa, shunaqa. Vodorod bromat yozing deysa. Ha, vodorod bromat. Endi qarang, agar shu vodorod bo'ladigan bo'lsa, kislota bo'ladi. Vodorod bo'lsa kislota bo'ladi va o'sha so'zga kislota qo'shimchasini qo'shamiz. Bromat kislota. Per bromat kislota. Endi savol tug'iladi, nechta vodorod qo'yish kerak deganda, o'shani tushuntirmoqchi edim. Ya'ni 2 tami, 1 tami, 3 tami degan savolga javob beraman. O'shin kislota qoldiqlarini valentligini bilishimiz kerak. Xo'p. Kislorodda nechta bo'lganini so'rashadi. Masalan, bromat kislotasining massasi deysiz. Yo'q. Bromat kislotasi hozir bromid bilan A. Shunda bromid kislotasi deyishadi. Bilamizki, kislorod 2. Ha, agar bromid T bo'lsa, kislorod 2. Bromid D kislota bo'lsa, H+. Endi qarang, kislota qoldiqni biz xo'p tushundik. Vodorod nechta qo'shilganini tushuntirib ketamiz. Qaraymiz. Agar 7-chi guruh bo'lsa, 7-chi guruhda kimlar kiradi? Fitor, xlor, davriy sistema bo'lsa, yonlarda juda ham yaxshi bo'ladi. Yod, davriy sistemada mana bunday yoziladi. Va hammasini kislota qoldiqda necha valentli ekan? 1 valentli ekan. Qanaqa kislorod bo'lishidan qat'iy nazar, kislota qoldiqlari har doim 7-chi guruhda 1 ekan. Bu sekret bu. Ya'ni bitta tushunib olsak bo'ldi. Demak, xohlaganimizda valentligi necha bo'ladi shunda? 1 bo'ladi. Tushuntirdimmi? Ya'ni 7-chi guruhda nechta kislorod bo'lishidan qat'iy nazar, mana shular kelsa, demak doim necha valentli bo'ladi shunda? 1 valentli bo'ladi. Tushuntirdimmi? Buni vodorodni indeksiga yozamiz. Da. Masalan, keling, birorta xohlagan kislotasizda ayting masalan. Bromat kislotasi. Bromat kislota. Demak, bromat bo'lsa, brom o at bo'lgani 3 bo'libdi. Demak, necha valentli bo'libdi? 1. Endi vodorodni qo'ydik. U ham necha valentli? Vodorod qo'ydik. Keling, shuni alyuminiy bromat qo'yaylik. Alyuminiy bromat deymiz. Alyuminiy necha valentli? 3-chi guruh. A bromat necha valentli? 1. Qayerga necha qo'yamiz? Olib necha qo'yamiz? 3 qo'yamiz. Tushundingmi? Demak, xohlaganingiz. Qo'lni ochish kerak bo'lsa, yo'q, shart bo'lmaydi. Qo'lni ochish qaysi anaqasi? Qo'l turibdi-ku. Aha. Ammo ichkariga ta'sir qilmaydi. Yo'q, shart emas. Masalan, keling, masalan, kalsiy perxlorat yozamiz. Kalsiy perxlorat. Demak, perxlorat otor, necha valentli? Har doim 1 dedik, 7-chi guruh. A kalsiy 2-chi guruhda 2 valentli. Demak, biz har doim ikkitalik kelsa qovusga olamiz dedik va uni valentligini qo'yib qo'yamiz. Shunda 7-chi guruhdagi moddalar hammasi kislota qoldiqlari hisoblanadi, to'g'rimi? Yo'q, o'sha hammasining kislota qoldig'i 1 valentli. Ha, endi savol tug'iladi. Sal adashyapmiz. O'sha kislota qoldiq qachon bo'ladi, qachon bo'lmaydi? Masalan, davriy sistemada yod o'zi ham turibdi-ku. To'g'ri, savol bo'ldi. Qarang. Yodni o'zi tabiatda erkin holatda birinchi yod 2 deb yoziladi. Bu birinchi ma'lumot. Ikkinchi ma'lumot, qarang. H yod bor-ku.
Qachon kislota qoldiq bo'ladi? Qachonki nima bilandir birikib ketsa. Masalan, vodorod bilan kelyaptimi? Keyin kislota bo'ladi. Shunda kislota qoldiq. Ha. Agar vodorod bo'lmasa. Shunchaki yod o'zi bo'lsa, yoddagi kislota qoldiq bo'ladi. Yana bir tushuntiraman ma'lumotlarda. Keling, mana 6-guruhda oltin gur turibdi. Mana oltin gur turibdi. 6-guruh darisimida. O'zi bu hozir kislota qoldiq desa yo'q deymiz. Xo'p, siz sal tushunmayapsiz. Qachon kislota qoldiq bo'lib keladi desa? Mana qaysi bo'lsa. Bunisi qayerdan keldi? Bunisi yo'q edi ku desa, biz boshda yozayotganda mana bunaqa deb yozing. H2SO4 deb yozing-ku. Shunda H va SO4 2 minus deb yozing-ku. Xo'p, 2 minus nima desa, keling, shuni ham mayda ma'lumotlarda tushuntirib ketaylik. Keyin yana ma'lumotlarni qilamiz. Birinchi kelgan plus deb yozamiz. Birinchi kelganning ishorasi nima deyiladi? Plus. Ikkinchisi o'zisi minus. Nechchi valentli mana shu? 2 valentlimi? Demak, nechta minus bo'ladi? 2 ta minus. Keling, mana ikkinchisini ham ko'raylik. H3PO4. H doimgiday plus minus mi? Plus, SO4 minus. Faqat nechta nechta valentli? H'da 1, 1 plus yazın, 1 bugün için yazmayınız. SO4'un içi verildi? 3 ku. Şimdi gel. Demek ki kislota kaldığı bu geliş için minus işaresi bir şekilde. O zaman modda barlı gibi işaret bildirir. Dalalar göre. O zaman aslında hamas ki, ben de koyup çıkışımız gerek. Minus 1, çünkü 1 verildi ya bunu. O şanda kislota kaldığı bu. Kislota qoldiq bo'lib keladi, asosan shunaqa. Asosan shunaqa. Ba'zan kislota qoldiq bo'lmasligi ham mumkin. Bunaqa misollar ko'p, lekin kislota qoldiqlarni o'zimiz yodlashsak osonroq bo'ladi yanada. Uni eng muhimi yodlash kerak. Xo'p, buni o'chirsak bo'ladi? Xo'p, buni misol o'chiramiz. Demak, ko'p hollarda ishlatiladigan kislota qoldiqlari. Bildik, o'sha kislota qoldiqni yodlasak, moddani bemalol yoza olamiz. Xo'p, men shunchaki og'zaga aytib ketaman. Yoki yozib ketsak ham bo'ladi. Faqat joyimiz sal anaqa bo'lganligi uchun shunchaki aytib ketaman. Shuni yozib olsak bo'ladi. Demak, qarang, yana bitta yo'li bor. Agar lotincha element nomini yodlagan bo'lsak, lotincha nomi oson bo'ladi. Masalan, karbonum. Demak, eng ko'p kislorod bo'lgan uchun karbonat. Silikat. Takrorlagandek, demak, yana bir marta aytamiz, sulfat. Bitta kam bo'lgan uchun sulfid. T, sulfid. Kislorod bo'lmasa sulfid bo'ladi. Selenat, selenit, selenid. Ya'ni kislorod bo'lmasa oxir D bilan tugaydi. Tiosulfat, xromat. Mana bitta ikkita xrom bo'lguncha, xrom 2 O7 bo'lguncha dixromat. Ikkita bo'lsa D deyiladi. Dixromat. Kislorod bo'lmaguncha xlorid, eng kam kislorod gipoxlorid, xlorid, xlorat, perxlorat. Kislorod yo'q, yodid, bitta kislorod eng kam bo'lguncha, bitta bo'lguncha gipoyodid, yodid, ko'p bo'lsa yodat, undan ham ko'p bo'lsa periyodat, ftorid, sianid. Xo'p, arsenat, arsen, arsenat, bitta kam bo'lsa arsenit, t, arsenit. Fosfat. Arsenatda faqat kislorod 3 yoki 4 bo'lishi. 4 bo'lishi, boshqachasi eng baland per qilaradi. Nega unda per ishlatmadik? Xo'p, to'g'ri savol bo'ldi. Qarang. Mana shu yerning o'zida kislorod 4 xil holatda mavjudda. To'g'rimi? Va kam bo'lsa it deyapmiz, ko'p bo'lsa at deyapmiz, to'g'rimi? Bu yerda qaramaydi 4 ga. Bu yerda o'sha kislorod kombinatsiyasiga qaraydi. Tushuntira oldimmi? Demak, o'zi masalan qarang, masalan nima deydi? Shohlarda nomlanganda kenja karil, katta karil, bir narsa karil deydi-ku, hammasi karil bo'lib ketgandan keyin nom berilgan-ku. Xuddi shunaqa kislorod ham har xil bo'lib kelganda, masalan, o'zi xlorat bo'lib tugayapti, undan ham ko'p bo'lgandan keyin yana qo'shimcha qo'shilganmiz aslida. Masalan, mana bu yerda bitta fosfatda 4 xil, 3 xil fosfat bor. Ortofosfat, metafosfat, pirofosfat. Hammasi fosfat. Yana bir marta qaytaramiz. Orta fosfat 3 bo'lsa, 3 bo'lsa orta deyiladi. Orta fosfat. Meta eng kam, metafosfat, pirofosfat. Demak, buni nomi ortofosfit. Mana bu ortofosfat bo'lsa, bu ortofosfit bitta kam. Permanganat va manganat. To'g'ri savol. Mana bu ham 2 marta, bu ham 2 marta kelgan o'xshab ko'rinadi. Lekin bitta farqi bor-da, qarang.
Kislota qoldigi bu yerda nechta valilik? 1, bu yerda chi? 3. Masalan, 27 ni yozaman. 27 ga kvadrat qo'yaman. Agar bunga kvadrat qo'yadigan bo'lsam, nechta kvadrat qo'yishim kerak? 1 1 bo'lsa yozaman. Agar 28 yozadigan bo'lsam, nechta valilik mana bu? 3 mi? Demak, bu yoqqa nechta tushadi? 3 tushadi. Demek bunların kislota qoldigi har xil. Keling, bitamasan. Kislota qoldigini valilik aniq. Keling, mana shu yerda yana boshqa narsani hisoblaymiz. Mana shu yerda fosforni anaqasini hisoblaymiz, oksidant darajasini. 2 kere 3 6, 6 dan bir narsa nechta bo'ladi? 5 bo'ladi. 2 kere 3 6, 6 dan 3 narsa nechta bo'ladi? 3 bo'ladi. Demak, nechta xil anaqa bo'ladi holat bo'ladi? Bu yerda 3, bu yerda 5, lekin kelasan bitta bo'ladi. Oksidant darajasi hali keyingi tema. Prosta bu yerda valinlik desam noto'g'ri bo'ladi. Aynan fosforda sal boshqacha joyi bor. Uni keyincha tushuntiramiz. Struktura degan mavzuda. Keyingi darsimiz struktura o'tsak, o'shanda tushuntiramiz xudo xohlasa. Da. Mana buni valinligi necha? Ham 1, ham 2. Ham 1, bu yerdachi? 2. Bu boshqa narsa, bu boshqa narsa. Margan-Sofkan bilamiz-a? Margan-Sofkan formulasida agar mana shu yerda kaliy qo'ysak, kaliy necha valinlikdir? 1. Bu ham necha valinlik? 1. 1 1 bo'lsa yozilmaydi. Kaliy bermangan, mana shu Margan-Sofkan tushuntirdimmi? Lekin bu bu yerda kelsa kaliy 2 bo'lib keladi. Bu boshqa narsa o'sha. Bu boshqa modda. Umuman tabiatda boshqa modda, bu boshqa modda. Farqi kislota qoldig'ida. O'chirib qo'yamiz. Boshqa ta nomini takrorlaymiz. Agar 1 valentli bo'lsa manganat, yo, 2 valentli bu 1 valentli bo'lsa permanganat, 2 valentli bo'lsa manganat. Farqi bor shunda. Shunda buni agar kaliy bo'lsa kaliy permanganat, bu kaliy manganat. Bo'ldi. Yana bitta joyi qoldi. O'shani ham osonroq yodlash uslubi ko'p hollarda amal qiladi. O'chirib o'tsak. Hozir bizda davriy sinovimiz zo'r bo'ladi. Shu davriy sinovda qulayroq. Mesela, namına kadar şey vardı, orta barat yazın dedi, yoki barat yazın dedi. Bor ovuçluğunu bildi, o koçu. Ki öyle ne yaptı? Kislota qoldigi necha valentlikdi? Bir mi, üç mü, iki mi, neçe dedi. Kelim aşkına asan yorumlar gitti sizlere. Üçüncü grup bize üç valentlik bulundu, harun kislota qoldigi. Yani böyle kaydıram. Kislota qoldigi üçüncü grup bize neçe valentlik bulundu? Üç. Şunda bor neçinci grupta çalışken daha resim midir? Üçüncü grupta mı? Mesela bor alüminyumda üçüncü grupta yine daha resim midir? Demek ki kislota qoldigi o'z-o'zidan necha bo'ladi? 3 bo'ladi. Demak, mana bu yerda necha tushirishga majburmiz? Oson eslab qolishadi. Ya'ni ko'pchilik nomini eslagandan keyin kislota qoldigi esdan chiqib qoladi. Ikkita narsa muhimku, barat o'zi nima yoki o'rta barat. Va u necha bo'ladi? Lekin masalan, yozing, masalan kalsiy baratni massasini toping desa, kalsiy biladimisiz 2, lekin barat necha bo'ladi degan savol qiynamaslik uchun nechinchi guruh savol o'zi? 3 mi? 3 bo'lgandan keyin 3 bo'ladi. O'zgarmaydi 3 bo'ladi. Barat bo'lsa ham o'zgarmaydi. O'zi aslida faqat 3 bo'ladi, chunki bir xil valentlik u yerda. Shunda bu yoqqa 3 tushadi, buniki bu yoqqa. Buni qog'ozga qilib necha tushiramiz? 2 tushiramiz. Osonroq eslab olish. Masalan, karbonat. Ha, bo'ldi, karbonat bilamiz mana bunaqa. Necha valentlikda? 1 mi, 2 mi, 3 mi degan qiynamasdan 4-chi guruhni har doim 2 valentlik. Masalan, alyuminiy karbonatni yozsam, alyuminiy 3, 3-chi guruh karbonat demak necha ekan? Kislota qoldig'i valentligi haqida gapiryapmiz bu yerda. Demak, kislota qoldig'i necha valentlik ekan? Qo'rqmasdan 2 ni bu yoqqa yozamiz. Uni bu yoqqa necha tushiramiz? Tushiramiz. 4-chi guruhdagi moddalarning silikat, karbonat, qanaqa kislota qoldig'i bo'lsa ham asosiy guruhdagilar haqida gapiryapmiz. Hammasi 2, hammasi. O'sha biz gapirayotganda boshidan ta'kidlagani bilan nima qizil va sariq haqida gapiryapmiz. Amal qiladi. 6-chi guruhda qo'rqmasdan ketaverasiz. Masalan, sulfat, SO4 ligini bildik-ku.
Demek neçinci kuruğa kiradı altın kurdu? Altı mı? Demek korkmazsan içi verildi de oranız? İki. O da sulfat sıta açık yazık. Bizim kuruklarımız var idi, benimlerde de şahsal. O elementi verildi. Altın kurdu özde iki tane altı diye yapmayın ki. O altın kurdu verildi. Abi yada ikisi de kaldı bu, sulfat akıdı yapıp yaptı. Yani karayın, başkalttan kaydan ama. İkisi de kaldı bu, poçka kiladı ya maşin. Suç sulfat bu. Doğru mu? Sulfat normalde bildik. Ve kisata kaldığını yapalım. Neçi verildiğini bilmemiz gerek ki? Çünkü ne? Yani sulfatta neçi verildi? Bari mi? Ki mesela vadarotun yanına neçi koyuyor? Degen sağol barı ki. O şey vadarotun yanına neçi koyuş için kisata kaldığını verildiğini bilmemiz gerek. O şey verildiğini yodlaş yönünü örgüt yapalım. Bu başka olur. Sulfat. Bu meyli. Bu meyli. Onu ben bir... Ben verdim ki bana hazır. Ana o şey vergenler. O siz bitti verin mi? Bu da kaysi grubda turşunu kattan mı? Ha. O şey topa doğru sağol verdi. Bana şunun içindeki altın grubu mu? Daha az azan için. Sulfat'taki altın grubu var ki. O şey altın grubu dinçinci grubu çalışkan. Böyle ismede. Altıncı grubu mu? Ha? Altıncı grubu iki satı kaldı ki. Bası albatın iki belirli diye yapar mı? İki diyor mu? Ne o için? Kalıp. Kalk özgür. Özgürmez. Mesela kere yani. Altıncı grubda altın grubu, selen, telurla var ki. Mesela selenat dedim, selenit dedim, selenit de, de dedim. Bildik mi onu? Şimdi kisata kalıbı neçin verildi? Dediğiniz hal geliyordu. Selen neçinci kuruktu? Altıncı. Demek kisata kalıbı her zaman neçin verildi? İki. Demek korkmazsan her birine neçinden kadar tutuş kemal? İki. Eğer kisata yazın diye. O zaman böyle mi? Hazır. Kisata kalıbı her zaman kisata böyle gelerek şimdi. Yok. Yok. Mana bunda qo'shmayapmiz. Asosan kislorodlangan keladi. Kelmasa oxiri aytdik, nima bilan tugaydi? Idi. Selen idi. Kislorodlan bo'lsa T bilan tugaydi. Asosan kislorod, to'g'ri. Masalan, bitta uglerod kremniylar bor, biz qizilni sariq degan bo'lsa, bu sariq deganlar. Qizil bilan sariq rangda davriy ismida elementlar bo'ladi-yu, davriy ismi to'rt xil rang yozilganiga kimdadir har xil. Masalan, qizil va sariq rangdagi elementlarga to'g'ri keladi, ko'pincha bu. Shunisi bor. Ko'kka to'g'ri kelmasligi mumkin. Xo'p, tushundingmi? 7-chi guruh har doim nechi dedik? Qo'rqmasin. Kisata qolar, ha, o'sha. 1. Masalan, ashqlar, ashqlar O, ashqlar O3, ashqlar O4. Xullas har doim nechi banalar bo'lyapti? 1. Oson yo'l bu. Uni nimaganligini yana tushuntirib beraman. Sizlar xlorid kislotasini toping. Desa, xlorid D toping desa, 1 1. Xlor ya'ni 7-chi guruh. Bir qo'shdi. Yana bitta sekreti bor. Nimaga 2 deganingiz yana bitta javobi bor. Faqat oksidni qaytarish degan mavzuni tushuntirsam bo'ladi. O'sha paytda sababini tushuntiraman. 5-guruh, 3-chi. To'g'ri savol bo'ldi. 5-guruh va 2-guruh. Ular. 1-guruhda kislota qoldiq asosan bo'lmaydi. Ular metallku. Kislota qoldiq asosan 3dan boshlanadi. 1 2 da kislota qoldiq asosan kelmaydi, 3dan boshlanadi. 5-chi. 5da 2 xil bo'ladi. 5'te, daha çok 3 kalan bu arada. Mesela alt dilgini bunge koydu, sal işlemedi 5. grupta. Mesela karaydı. H3PO4 var. H3PO3 var. HPO3 var. HPO4 var. H2PO2 var. H4PO2 var. Şuradaki satı kolu ne çıkan kolu böyle yaptı? Uçur. Hamas kayseri mi? Fosfor mu? Mesela ayet yapma. Korkmazsa 6. grup her zaman ne çıkıyor asan yapma? 2 de yapma. Lekin 5. grupta kare bir yerde uzun. Bir vanetle bu kadar yaptı. Bir yerde uç, bir yerde tur vanetle bu kadar yaptı. Hamas kisata kaldı. Hamas ne için grup? 5. grup. Çünkü oldu mu? Ula da sen işlemedi. Ula yodlaşmış gibi. Yodlaşmış gibi. Eğer bitti, eğer mayla, menge müstahsızdan taş kare, sen asar o yerini örgütün dese, agar o'quvchi, lekin har doim to'g'ri kelmaydi. Qaraymiz, nitrat va nitrit bor. Keyin metafosfatdan tashqari qolgan hammasi pirofosfat deb mayli qo'shib qo'yaylik. Qolgan hammasi 3 valentli. Masalan, arsenat, arsenit dedik-ku, arsenlar 5-chi guruh-ku. Arsenatligini bildik, arsen O4 nechi valentli deyapman demak? 3. Sal tushunmadik. Mana bular 1, bu ham 1. Bu yan bir, bu to'rt valentli deb kelishdik, to'g'rimi bularni? Bulardan tashqari qolgan hammasini necha valentli deyapmiz?
3. 3 ne desek bo'ladi nisbatan. Agar qolibga bo'ladigan bo'lsa. Shuna. Masalan kerak silikatni yozayman. Mana silikat ovchiligini bildik. O'sha silikat nimaga artligini ham tushuntirib berish mumkin-da. Kirib ketsa kirib ketaveramiz ichiga. Silikat qaradik davri simida, masalan, uglerod kremni. Nechinchi guruhda ekan? 4-chi guruhmi? 4-chi guruh bo'lsa kislota qoldiq qanday nechta deyapti? 2. Demak, vodorodni nechta qo'yamiz? 2 qo'yamiz. Tushundingmi? Tushundim. Bu qolib, yodlash oson yo'li bu. Xo'p, yana bitta joyi bor. Nima uchun sulfat, nima uchun sulfit, nima uchun sulfit deyani ham tushuntirib berish mumkin. Menimcha hozircha shart emas, keyinchalik tushuntiramiz. Bu yo'g'a shu. Rahmat.